Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana мешалка larimiz tayyorlari bor. Mana ichlarini ko'rib olinglar. Ham tokka ham ishlaydi, ham ручной ham ishlaydi mana мешалка miz. Mana qalipimiz, mana 49 talik, 17 lik qalip mana. Mana 17 lik qalip, mana kichkina mayda qalip mana. Qalip. Mana дробилка. Mana дробилка larimiz, mana 49 taligimiz mana. Mana. Kimga shunaqa stanoklar kerak bo'lsa, reklamamiz tagiga yozib qo'yganmiz. Murojaat uchun reklamamiz tagiga yozib qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Stanoklar tayyorlari bor. Mana. Mana. 50 kilo aylantiradi mana мешалка miz. Ko'rib olinglar.